AQSh Usama bin Ladenning o'g'li Hamzaning boshi uchun 1 million dollar mukofot va'da qilmoqda. Washington Hamza bin Laden bugun Al-Qoidaning yangi yuzi yoki rahbari deb ishonadi. 2001 yil 11 sentyabrda AQShdagi hujumlar boshida Usama bin Laden turgan. Lekin bugun uning o'g'li Hamza diqqat markaziga tushmoqda. Hamza has released audio and video messages on the internet calling on his followers to launch attacks against the United States and its Western allies. And he has threatened to attack against the United States in revenge for the May 2011 killing of his father. 10 yildan ziyod kechgan qidiruv ortidan Usama bin Laden Pokistonda topilgan edi. O'sha paytdagi prezident Barack Obama bin Ladenni o'ldirishga buyruq bergan. After a firefight, they killed Osama bin Laden and took custody of his body. O'shanda bin Ladenning uyidan xat topilgan. Bu xatda esa bin Laden o'g'li Hamzani o'z o'rniga tayinlashga tayyorlagani yozilgan edi. Mana bugun AQSh Hamzani topganga 1 million dollar bermoqchi. Hamza hozir Pokiston, Afg'oniston yoki Eronda ham bo'lishi mumkin. Lekin anig'ini hech kim bilmaydi.